qarashchilar, assalomu alaykum. Bitta-bitta laykni bosingizlar. Biz Buxoroga keldik. Buxoroga. Assalomu alaykum. Dajjon aka, qandaysiz? Yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Sog'ingiz yaxshimi? Bormang. Zo'rmisiz? Bexaroq kelingda u yerda odamlar. Qandaysiz? Buxoroni qayerdansiz aka? Mangalasiyo. Nima deysiz mana obunachilarga? Obunachilarga nima? Yetgan shu nima bergan pullarga rozi bo'lsinlar. Uyinaqoni. Честный ойын. Қашанда бері ойынға қатысып келесіз? Мен 2 жылдан бері ойнаймын. 2 жылдан бері қатысамын. Бұл ойында бір екі тана билет алдыңызмы? Бітті алғанмын. Бір дана билет алғанмын. Мен көресіздермі? Тәуекелде өзі асылы бір дана алыш керек. Бітті екі тана болды. Кімді 40 тана алдым. Шо, бітті екі тана ойнаймын. Шындай. Акалар, Галасия, Бухаро, мана. Рахмат. YouTube qatana o'rda dodingiz. Like zabancha kuni. Mayli rahmat aka, sog' bo'ling. Salomat bo'lingizlar. Gap yo'qsa, mayli. Kimda-kim o'yinga qatnashmoqchi bo'lsa, mana shu ekrandagi QR kod orqali telefoningizni yaqinlashtirsangiz, kamerasini. Primo original kanalga kirasizlar. Kimdir telefon qilsa, meni nomimdan pul tashab ber, boshqa qil, qashqa qil deb ishonmanglar. Men qachonki o'zim mana, tagda mojna, a tag unaqa jo'natib yuboraman, komissiya bor, pul tashab ber, bilet ol, unaqa gaplar boshqalarga ishonmanglar, maylimi? Rahmat. Hammaga omad tilayman, sog' bo'ling, salomat bo'ling.